Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar. Bizning ijodiy guruh bu safar Toshkent shahar markaziy davlat arxiviga keldi. Siz yaxshi bilasiz, bu yerda nihoyatda nodir va noyob hujjatlar saqlanadi. Biz bugun birinchi marta yoritilayotgan bir ajoyib mavzuni tanladik va bu mavzu aynan toponimik nomlarga bag'ishlanadi. Sovet davrida bizning ülkemizga umuman aloqasi bo'lmagan odamlarning nomlari qo'yilib, O'zbekistonning tarixiga oid ko'plab toponimik nomlar yo'q qilindi. Va bu hujjatlarda aks etgan mening qo'limda Stalin tumani, ya'ni rayoniga oid 1925 va 1956 yillarga oid hujjatlar turibdi. Bu sud tarixiga oid hujjatlar va bu yerda aynan ana shu xalq sudida kimlar ishtirok etgan, qancha odamlar bo'lgan, qanday bo'limlardan iborat, nechta odam sudlangan haqida juda ko'plab ma'lumotlar bor. Biz bu delalarni ko'rganimizda afsuski bironta olim bu delalarni o'rganib chiqmaganligining guvohi bo'ldik. Albatta biz olimlarimizdan iltimos qilgan bo'lardik. Mana shu hujjatlarni o'rganib bugungi kunda aynan tariximizga oid ko'plab ma'lumotlarni ilmiy asosda yoritishlari mumkin. Biz bugun sizlarga aynan toponimik nomlar sovet davrida qanday o'zgartirildi, kimlarning nomiga o'zgartirildi va mustaqillikdan keyin aynan 1992 yilgi hujjatlarda o'zbekning asl nomlari qanday qaytganligi to'g'risida hikoya qilamiz. Demak, efirda manbalar so'zlaganda ko'rsatib. Bugungi mavzuyimizni Toshkent shahri misolida yoritishni maqsad qildik. Toshkent dunyodagi eng qadimiy shaharlardan biri. U manbalarda turli nomlar bilan keladi. Choch, Shosh, Benkat, Chorsu kabi nomlar qadimiy til va tarix guvohlaridir. 2200 yildan ortiq mobaynida shahar sifatida yashab kelayotgan poytaxtimiz hududining afsuski qadimiy nomlarini sovetlar tomonidan o'zgartirish holatlari sodir bo'lgan. Arxivda bu haqda ma'lumotlar saqlanib qolgan. Arxivimizda o'zida hujjatlar 17-yilgacha yilgacha bor. 17-yildagi oldingi hujjatlarni men hozir olib ko'rganim yo'q. U yerda men o'ylayman, yana juda ko'p qiziq tarixga taalluqli, umuman o'zbek millatimizga taalluqli narsalar bo'lishi mumkin. Oddiy misol keltirib aytadiganda, mana hozir 1917 yildan 50 yilgacha hujjatlarni ko'ryapman. Mana ro'yxati bo'yicha har biri qanaqa hujjatlar, endi alohida bir holatlari bo'lib qolayotgan juda qiziq. Protokolni o'qib qoldim. Bu yerda yozyapti: "Исполнительный комитет Ташкентского городского совета рабочих, дехканских и красноармейских депутатов". Ular boshqargan shaharda, Toshkent shahrini 1922 yilda Toshkent shahrini rasmini topdirdim o'shanda. Bu vaqtlarda bizlarda ko'chalarimiz bo'lgan, kolxozlar bo'lgan. Eng qizig'i, kolxoz ko'chalar hammasi nomi olib tashlanyapti, kvartal deb qo'yilyapti. Hozirda Mirzo Ulug'bek rayoni, Quybishov rayoni juda katta bo'lgan, Quybishov rayoni. Nomi Proletarskiy deb nomlangan, uni tarixini ham ko'rdik, Proletarskiydan Quybishovga kelyapti, lekin u yerda hech kim aytilmayapti shu savollar. Uni ko'ryapmiz-da, kvartallarni topyapmiz. Qanaqa kvartallarga taalluqli bizlarda? Mana akademiya, Qurol kuchlar akademiyasining hududlari, Mirzo Ulug'bek tumaniga taalluqli joylari ko'p, bir ajoyib protokollar bor ekan. Eng bir odamga ta'sir qiladigan vatanparvar yigitlarga aytamiz, yoshlar vatanparvar bo'lsa agar, men o'ylayman yoshlarda qoni qaynab ketib qoladi. Bitta misol keltiradigan bo'lsak, oddiy protokolda yozyapti: "Alisher Navoiy ko'chasini biz tomondan, mana hamma tomondan kelayotgan iltimoslarga binoan Chikalov nomiga o'zgartiramiz. Alisher Navoiy ko'chasini". Protokolni ko'rsa, u yozilmaydi u narsa. Mana bu tarixiy haqiqat, u narsalar yo'q. Chikalov nomini o'zgartir, Alisher Navoiy ko'chasini Chikalov nomiga o'zgartiramiz. Chikalov nomiga o'zgartirilyapti, davom etyapti. Tarixda bu har narsa 4 ta rayon bo'lyapti Toshkent shahrida. 4 ta rayon bo'lyapti, keyin uni darvozalari 12 ta darvoza qanday bo'lgan, qaysi joyda joylashgan. Toshkent shahrida yozgina to'xtayapmiz hozir. Undan keyin bu rayonlar Frunze rayoni, Lenin rayoni, Stalin rayoni, bütün rayonlar hammasi hiç o'zbekka taalluqli bo'lmagan
ismi şarifler. Bizlerde ota babalarımız astronomiya boyunca bütün dünyanı zabit etkende ular o'rganishni boshlagan. İlmiy tilda toponimlar joy nomlari bo'lib, bu nomlar xalq tomonidan yaratiladi. Har bir joy nomida tarix saqlanib qolgan. Bu nomlar xalq mulki hisoblanadi. Biroq sovet davrida bu qadimiy nomlarning ildiziga bolta urilib, chuchmal, bizning hududimizga umuman aloqasi bo'lmagan nomlar tirkalib, sun'iy ravishda joy nomlari qo'yildi. Eng ko'p qo'llanilgan nom bu Lenin nomi bilan bog'liq bo'lib, muzeylar, ko'chalar, maydonlar aynan shu nom bilan ataldi. Afsuski bu nom 200 marta turli joylarga tirkaldi. Jumladan Stalin nomi ham urushdan so'ng ko'p hududlarga qo'yildi. Bu haqidagi hujjatlar ham arxivda saqlanib qolgan. Mana qo'limda Stalin rayoni sud hokimiyati, ya'ni xalq sudining hujjatlari bor, ya'ni bunda 1925-yildan 1956-yilgacha bo'lgan davrdagi xalq sudiga tegishli hujjatlar bo'lib, asosan bu yerda xalq sudi hujjatlarida masalan qancha bo'lim bo'lganligi, qanaqa bo'limlar bo'lganligi, masalan mana bu ko'rishimiz mumkin bosh bo'lim va shunga o'xshash bo'limlar borligini ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari ko'rishimiz mumkinki, to 25-yildan, ya'ni 2. jahon urushi davrida ham sud tizimi qanaqa bo'lganligi, qanday davom ettirilganligi, qanaqa qilib yuritilganligi haqidagi hujjatlar ham mavjud. Olimlarga tavsiya qilgan bo'lardimki, mana shu hujjatlarni o'rganib chiqishini istagan bo'lardim. Agar o'rganib chiqsak, jadidlar, ya'ni jadidlarni qanaqa qilib otishga yoki o'limga hukm qilganligi haqidagi hujjatlarni ham uchratib qolishimiz mumkin. Chunki 25-yildan to 56-yilgacha bo'lgan davrdagi hujjatlar yuritilgan. Agar izlab qarab chiqsa, balki chiqib qolish ham hech gap emas. Ko'rishimiz mumkin, mana SSRning 41-yillar urush davrida olib borilgan xalq sudi ishlari, kimlar ishlagan, qanaqa bo'limlar bo'lganligi va shu bo'lim ishlar qanaqa qilib yuritilganligi arxivimizda. Bundan tashqari boshqa rayonlarga tegishli, Kuybishev rayoniga tegishli hujjatlarni ham ko'rishimiz mumkin. Bunda bolsheviklar bosib olgandan so'ng ularning birinchi qiladigan ishi, ya'ni ular o'ylaganki, birinchi navbatda tilni, keyin madaniyatni va tarixni yo'q qilsak, o'z-o'zidan bu xalq yo'q bo'lib ketadi deb o'ylab, shu asnoda harakatlarni olib borgan. Bolsheviklar egallagandan so'ng ko'rishimiz mumkin bir qancha qo'zg'olonlar, jadidlarning harakatlari, ma'rifatparvarlarning, masalan Abdulla Qodiriy olishimiz mumkin yoki Abdulhamid Cho'lponni olishimiz mumkin yoki Abdurauf Fitranni olishimiz mumkin, Mahmudxo'ja Behbudiyni olishimiz mumkin, Munavvar qori Abdurashidxonovni olishimiz mumkin. Ya'ni bular ma'rifatparvarlik yo'lida harakatlar olib borgan, ya'ni jadidlar maktablarini tashkil qilgan, ular shu maktablarda o'zlarining bilimlarini bergan. Bu SSR tomonidan o'ylanganki, agar mabodo bular hozir bilimli bo'lib ketsa, bizga qarshi chiqishni boshlaydi degan maqsadda bizning ma'rifatparvar bobolarimizni yo'q qilishga harakat qilgan va yo'q qilgan ham. Mana mustaqillikdan so'ng ilgari surilayotgan ishlar, hozir ko'rishimiz mumkin bir qancha ko'chalarni yana qayta nomlash boshlandi ishlari, ya'ni o'sha davrdagi nomi o'zgartirilgan ko'chalar yana jadidlarimizni nomlari bilan atash boshlandi. Ya'ni Cho'lpon deymizmi, Abdulla Qodiriy ko'chasi deymizmi, shunga o'xshash har xil ko'chalarni nomlarini o'zgartirish boshlandi. Ya'ni bu bilan xalqimizni, yoshlarimizni qanday boy tarixga ega ekanligimizni o'rgatmoqchi. Ya'ni tariximizni, hech qaysi inson tarixini bilmas ekan o'zini angla olmaydi. Eng avvalo o'zlikni anglash uchun tarixni bilish shart, ya'ni kim bo'lganligi, ota bobolari kim bo'lganligi, kimdan kelib chiqqanligini bilish uchun avvalo tarixga murojaat qilish shart. Mustaqillikka erishganimizdan so'ng eng avvalo hukumatimiz yurtimizning qadimiy nomlarini tiklashga katta ahamiyat berdi.
Mana bu hujjatlarda Toshkent shahar hokimining eskicha nomlarni yangi nomlarga o'zgartirish bo'yicha qarorlari aks etgan. Har bir tumanda joylarning qadimdagi nomlarini tiklash ishlari jadal ketganligini arxiv hujjatlarida ko'rishimiz mumkin. Hozir mani qo'limda O'zbekiston Respublikasi Toshkent shahar hokimining qarori turibdi. Bu 92-yil 7-mayda 44-son raqami bilan tasdiqlangan bo'lib, bu yerda shu narsani ko'rishimiz mumkin. Masalan, Toshkent shahrining ayrim nohiyalari, markaziy ko'chalari, maydonlari, istirohat bog'lari, xiyobonlar, hattoki mehmonxonalar nomini ham o'zgartirish haqida imzolaganlar. Bu yerda men o'sha O'zbekiston Respublikasining davlat tili to'g'risidagi qonun 24-moddasiga asosan Toshkent shahrining ayrim nohiyalari qayta nomlangan. Bular keltirib o'taman. Lelin rayoni Mirobod nohiyasi deb nomlangan. Kirov rayoni masalan Yunusobod nohiyasi, Kuybishev rayoni esa Mirzo Ulug'bek deb nomlangan. Frunze rayoni Yakkasaroy, Oktyabr rayoni Shayxontohur deb nomlangan. Endi bitta narsa savol kelishi mumkin, nega o'sha paytda bular oldingi nomlar hozirgi bu nomga o'zgartirildi deb albatta savol tug'iladi. Men bu shuni aytamanki, chunki bu shaxslar bizani o'sha o'zbek xalqi uchun hech qanaqa masalan jon kuydirmagan, bizani tariximizda insonlar emas, bir bizga bir muhim shaxslar hisoblanishmaydi. Biz uchun bular jon fido qilgan insonlar emas. Shuning uchun bu nomlarga barham berilib, mustaqillikdan keyin tumanlarga, nafaqat tumanlarga, balki yana qiziq ma'lumot qo'limda bor. Bu yerda bizani istirohat bog'larimiz, masalan, Pushkin nomli istirohat bog'i bo'lgan. Buni hammamiz bilamiz. Yoshligimizda istirohat bog'i edi. Mustaqillikdan keyin bu bog' Abdulla Qodiriy nomi bilan ataldi. Keyingisi Shumilov nomli istirohat bog'i Rahim Pirmuhamedov nomi bilan ataldi. Masalan, Lenin nomli bolalar istirohat bog'i ham Boychechak istirohat bog'i deb nomlangan. Yana bir qator juda ham ko'p nomlar keltirib o'tirish mumkin. Masalan, Iskra kinoteatri bo'lgan ekan. U o'sha paytda u yangi nomi, yana Nodira begim nomi bilan atalgan. Yana bu yerda bizani qo'limizda masalan, o'sha maydonlar, Kuybishev maydoni bo'lgan. Uni Darxon maydoni deb atashdi. Frunze maydoni bo'lgan, buni Bobur maydoni deb atashgan. Keyin yana masalan Kalinin maydoni. Bu Eski Juva maydoni deb atalgan. Yana masalan Lenin prospekti. Buni Sharof Rashidov ko'chasi deb davlat va jamoat arbobi 75 yil munosabati bilan ushbu shaxs nomi bilan atalgan. Arxivda 1917-yildan boshlab ko'pgina sovet davriga oid hujjatlar ham saqlanadi. Jadidlarimizga oid hujjatlarga ham ko'zimiz tushdiki, ular deyarli o'rganilmagan. Shuningdek, arxivda ko'plab suratlar ham saqlanib qolgan. Hujjatlarda ayrim joylarning eski nomlari ham yozib qoldirilgan. Lunacharskiy shossesi Buyuk Ipak yo'li deb nomlanadi. Bu tarixiy nom bo'lib, Buyuk Ipak yo'li shu hududdan ham o'tgan degan ma'noni bildiradi. Keyingisi masalan Kommunist ko'chasi va avtobekati. Bu hozirda Istiqlol ko'chasi deb nomlanadi. Bu Istiqlol ko'chasi deb nomlanishdan maqsad O'zbekiston Respublikasining mustaqilligi e'lon qilinishi munosabati bilan Istiqlol ko'chasi deb nomlangan. Leningrad mehmonxonasi bo'lgan. Bu hozirda Turon mehmonxonasi. O'sha paytda Lenin nomli Toshkent metropoliteni hozirda Toshkent metropoliteni deb nomlanadi. Masalan, hamma bilgan o'sha Xalqlar do'stligi saroyi. Oldin u ham Lenin Xalqlar do'stligi saroyi deb atalgan. Masalan, Ingliz ko'chasi ko'plab hozir esda yo'qdir, Amur Temur ko'chasi. Bu ko'cha deb nomlanishiga sabab shu ko'cha ahlining so'roviga binoan Amur Temur ko'chasi deb nomlangan. Yubiley markaz sport saroyi. Hozirda bu o'sha Alpomish muz saroyi, hammaga tanish Alpomish deb sport saroyi deb yuritib kelinmoqda. Toponimik nomlar bilan bog'liq hujjatlarning ko'pi yaxshi o'rganilmagan. Hozirda noto'g'ri talaffuz qilinadigan ko'plab tarixiy joylarning nomini bu yerdagi hujjatlarda sharhini topsa bo'ladi.
Qolaversa, bu yerda saqlanayotgan qozilik hujjatlarida ham Toshkentning ayrim hududlarining nomlari saqlanib qolgan. Umuman bu mavzu ilmiy izlanishlarga muhtoj ekanligini ta'kidlash lozim. Zero toponimlarda katta tariximiz yotibdi. Qadrli teletomoshabinlar, albatta bugungi mavzuyimiz sizga qiziq bo'ldi va arxivlarda nihoyatda mana shu toponimik nomlar bilan bog'liq manbalar ko'p. Biz keyingi ko'rsatuvlarimizda ana shu manbalar haqida ham sizlarga hikoya qilamiz, chunki bu manbalar orqali biz tariximizni hali ko'pchilikka noma'lum bo'lgan qirralarni ham ochishimiz mumkin. Qadrli olimlarimiz, sizlardan bir iltimos, aynan toponimik nomlar bilan bog'liq ushbu arxivlarda saqlanayotgan tarix bilan qiziqing. Uni ilmiy asosda yoritishga harakat qiling. Biz esa ana shular haqida ko'rsatuvlar tayyorlay beramiz. Hozircha esa xayr, omon bo'ling.